O'zbekiston Respublikasi Prezidentining jamoat xavfsizligini ta'minlash va jinoyatchilikka qarshi kurashish sohasida ichki ishlar organlari faoliyatini sifat jihatdan yangi bosqichga ko'tarish chora-tadbirlari to'g'risidagi 2021 yil 26 martdagi farmoniga muvofiq, shuningdek ichki ishlar organlari xodimlarining faoliyatini yanada rag'batlantirish, vatan oldidagi sharafli burchini ado etishdagi xizmatlari uchun ularni munosib taqdirlash, xodimlar o'rtasida sog'lom raqobat muhitini shakllantirish, o'z kasbining eng yaxshilarini aniqlash va O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2021 yil 24 avgust kunidagi ichki ishlar organlarida eng yaxshi xodimlarni aniqlash bo'yicha respublika tanlovini tashkil etish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori ijrosini ta'minlash maqsadida Surxondaryo viloyati ichki ishlar organlarida eng yaxshi tergovchi nominatsiyasi bo'yicha tanlov o'tkazildi. Tanlov jarayonlarida ishtirokchilardan jismoniy tayyorgarlik bo'yicha to'sinda tortinish, 100 metr hamda 1000 metrga yugurish sinovlari, jangovar tayyorgarlik bo'yicha yakka kurash va o'zini o'zi himoyalash mashqlari, Makarov pistoletini to'liqsiz qismlarga ajratish, yig'ish, Makarov pistoletidan o'q otish sinovlari qabul qilindi. Tizimda albatta bunday tadbirlar hamma bitta telefon sohada emas, barcha sohasi o'tkazilishi maqsadga muvofiq deb o'ylayman. Nimagaki, masalan, xodimlar ushbu ko'rikdanlar xodimlarni yanada o'zini usta ishlashiga, o'zini ko'rsatishiga, kamchiliklarini, nimada kamchilik qilyapti, kimdan qolib ketyapti, shularni bilib, yanada ertaga xato qilib qo'ymaslik uchun yanada o'zini ishlashiga, o'zini usta ishlashiga ko'mak beradi bo'lingan. Ishtirokchilarning psixologik hamda bilim darajasini aniqlashga qaratilgan sohaga oid testlar olindi. Tanlov yakunida ishtirokchilar bilan tergov boshqarmasi rahbariyati tomonidan suhbat o'tkazilib, ularning sohaga oid bilimlari yana bir bor tekshirildi. Surxondaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasi huzuridagi tergov boshqarmasi barcha viloyat bo'yicha barcha tergovchilar o'rtasida ichki ishlar vazirining buyrug'iga o'tkazilayotgan eng yaxshi tergovchi nominatsiyasi bo'yicha viloyat bosqichi bo'lib o'tdi. Mazkur viloyat bosqichida barcha amalga oshirilgan barcha harakatlar viloyat miqyosidagi barcha tergovchilarning salohiyatini oshirish, jismoniy jangovar tayyorgarligini tekshirish hamda ularning matonatli sabrini tekshirishdan iborat hisoblanadi. Barcha amalga oshirilayotgan barcha ishlar ko'rikdanlovda munosib qatnashdim deb o'ylayman o'zim shaxsan o'zim. Nasib xudo xohlasa ushbu o'tkazilgan viloyat bosqichidan sovrinlar o'rinlarni qo'lga kiritdim deb o'ylayman. Ichki ishlar xodimlari ham jismonan ham aqlan yetuk barkamol bo'lishi ularning kasbiy faoliyatida juda zarur hisoblanadi. Bu kabi tashkil qilinayotgan har bir tanlovning asosiy bosh g'oyasi zamirida ham kasbiy mahoratni yanada yuksaltirish, bilim salohiyatini oshirish, kasbga, vatanga sadoqatni mustahkamlash kabi ezgu fazilatlar jamlangan.